O'zbekistonning barcha viloyatida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik haftalik ob-havo ma'lumotini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doimo qo'llasin. O'zgidromet markazi 2-3 aprel kungi ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston respublikasi Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 1-6 daraja, kunduzi 15-20 darajalik bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatlari havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja, kunduzi 16-21 darajalik bo'ladi. Toshkent, Jizzax, Sirdaryo viloyatlari havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3-8 daraja, kunduzi 15-20 darajalik bo'ladi. Toshkent viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3-8 daraja, kunduzi 15-20 darajalik bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. Momaqaldiroq bo'ladi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja, kunduzi 15-20 darajalik bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esa harorat 3-8 daraja, kunduzi